Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz dindaşlarımız, siz muhtaramlar bilan bu sefergi suhbatimizni mübarek Ramazan ayı ibadeti, Ramazan ro'zasiga bog'liq savollaringizni javoblariga bag'ishlamoqchimiz. Muqaddima tarzida aytib o'tishimiz lozimki, Ramazan oyi muborak oy bo'lganidan, ibodat oyi bo'lganligidan, gunohlarni mag'firat qilinadigan oy bo'lganidan va sonsiz sanoqsiz fazilatlarga boy oy bo'lganidan, mo'min musulmonlar bu oyni katta tayyorgarlik bilan, quvonch bilan, shavq va zavq bilan kutib oladilar. Kutib olish jarayoniga nazar soladigan bo'lsak, turli holatlarni uchratamiz. Jumladan Ramazonni kutib olish uchun kimdir ishidan ta'tilga chiqishni, yana kimdir boshqa bir tayyorgarlik ko'rishni o'ziga ravo ko'radi. Boshqa birlar uy joyini, atrofini tozalab, oziq-ovqat g'amlash payidan bo'lishlari ham ehtimoldan yiroq emas. Va shunga o'xshash boshqa bir shariatda bormi, yo'qmi tayyorgarliklarni ko'rishlarini mulohazasini qilamiz. Lekin ko'pchiligimiz asosiy tayyorgarlikni esdan chiqarib qo'yamiz. Bu ham bo'lsa, yilda bir marta keladigan ibodat, Ramazon oyi ro'zasini tutish ahkomlarini o'rganib, esimizga yangitdan bir olib, bu oyni ro'zasiga bog'liq bo'lgan shar'iy hukmlarni o'rganib olish esimizdan chiqib qoladi. Har yili Ramazon jarayonida va ba'zi vaqtlarda Ramazoni sharif o'tgandan keyin ham ibodatni undoq qiluvdim, to'g'ri bo'lganmikin, bundoq qiluvdim, xato bo'lmadimikin degan savollar ko'pligi kishini ajablantiradi. Har bir katta kichik ishga tayyorgarlik ko'rishdan oldin ana o'sha ishni o'rganish, unga bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni tahlil qilish, bu hammaning odati, har bir qavmning odati, har bir xalqning odati hisoblanadi. Shuning uchun biz ham o'zimizning muqaddas oyimiz Ramazoni sharifda ko'proq savob ishlab qolish umidida bo'lsak, bu oyni ibodatini ko'ngildagidek qilib o'tkazish niyatida bo'lsak, albatta ana o'sha oyning ro'zasini tutish, kechalarini bedor o'tkazish va ularga bog'liq bo'lgan barcha ahkomlarni, qilinadigan ishlarni Qur'on va sunnatga muvofiq tarzda bo'lishini o'rganishimiz kerak. Ro'zaga oid kitoblarni va Ramazonning boshqa ahkomlariga oid kitoblarni olib o'qishimiz kerak. Oilalarda muhokama qilishimiz kerak. Biz yuzlanib turgan, niyatini qilib turgan ibodatni qandoq qilib ado etishimizni avvaldan bilib olishimiz kerak bo'ladi. Bu hammamiz uchun eslatma, nasihat. Bu narsaga amal qilishga o'tishimiz kerak. Har yili Ramazondan oldin Ramazonga oid mufassal bir kitobni oilaviy tarzda o'qib o'rganib olish va o'sha kitob doim uyda turib, har kuni kerak bo'lganda ma'lum bir joylarini o'qib, bir-birlariga eslatib borish, bu ibodat haqidagi ilmimizni mustahkamlanishiga va ibodatimizni mukammal bo'lishiga, savobni to'liq olishimizga inshaalloh xizmat qiladi. Endi Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda siz muhtaramlardan yo'llangan ba'zi savollarga
qo'ldan kelganicha javob berishga o'tamiz. Savol: Ramazon ro'zasini tutish bilan biz kundalik hayotimizdagi oddiy ish faoliyatimizni ham davom ettiramiz. Kasbimga ko'ra, men kun davomida ish yuzasidan juda ko'p insonlar bilan muomalada bo'lishim kerak. Mening tashqi ko'rinishim va mendan taralayotgan is ham bunda katta ahamiyatga ega. Og'iz yopgandan so'ng ko'chaga chiqishdan avval tish pastasidan foydalanish va og'izdagi hidni ketkazish mumkinmi? Shuningdek, bugungi kunda urf bo'lgan og'izga sepiladigan va badbo'y hidni ketkazadigan moslamadan foydalanish mumkinmi? Albatta, Ramazon oyida boshqa oylarga qaraganda mo'min musulmon odamning qiladigan ishlari ko'payadi. Ro'za tutish uchun demak, tong chog'ida, tong otishidan avval turmoq, saharlik uchun taom tayyorlamoq, saharlik qilish va boshqa shunga o'xshagan ishlar oddiy kun tartibiga qo'shimcha tarzda bir harakat, ish bo'lib qo'shiladi. Lekin bu degani shu ro'zani bahona qilib oddiy hayotning tarzini buzish kerak, ishni to'xtatish kerak, harakatni umuman qilmaslik kerak degan tushunchaga olib bormasligi lozim. Ro'zani tutib oddiy hayotini avvalgidek davom ettirish o'zi ro'zani fazli hisoblanadi. Agar ro'zani sababidan yotib olinadigan bo'lsa yoki yana qo'shimcha o'zlariga imtiyoz izlash holati bo'lsa, unda ro'zani fazli qolmaydi. Ro'zani fazli qolmaydi. O'sha avvalgi qilayotgan harakatida bardavom bo'lib turib, uni ustiga ro'za tutishlik bu fazilat hisoblanadi. Endi savolda kelganidek, ro'za tutgan odam demak, ko'pchilikning ichiga kiraman, o'zimdan noqulay, noxush hidlarni kelib turishini istamayman. Shuning uchun og'izni bekitgandan keyin tish pastasi bilan tishimni yuvsam bo'ladimi? Tozalab olsam bo'ladimi? degan ma'nodagi savolni so'rayaptilar. Bu savol ko'p so'raladi, lekin nimagadir hamma albatta tishni tozalash, og'izni pokizalash saharlikdan keyin bo'lishi kerak degan tushunchani tushunib qolgan. Ya'ni og'izni bekitgandan keyin bo'lishi kerak. Nima uchun og'izni bekitayotganda tozalab olsa bo'lmaydi? Saharlikni qilib bo'ldi, ro'za tutishga niyat qilmoqchi, hali og'izni bekitishga vaqti bor. Shunda xohlaganicha tishini tozalasin. Og'zini demak xushbo'y qilsin, hammasini qilib turib keyin niyat qilsin. Ana shunaqa savolga ham o'rin qolmaydi. Nima uchun shuni o'ylamaymizda, faqat og'izni bekitgandan keyin, ro'zani tutib olgandan keyin tishni tozalasa bo'ladimi? Tish ma'junini ishlatsa bo'ladimi? yoki shunga o'xshagan savollarni beramiz. O'zi aslida fatvo bo'yicha ro'zador odam ro'zasini tutib yurib, ertalabda misol uchun tishini o'sha hozirga chiqqan ma'junlar bilan tozalasa bo'ladi. Ruxsat bor. Lekin qandaydir kishining o'zida ko'ngli g'ash bo'ladi. Ro'za tutib turib bir mazali narsani tishiga surgani, uni ishqalagani, og'ziga suv olgani va boshqalari o'ziga erish ko'rinadi. Shuning uchun so'raladi. Ana o'sha ma'noda demak fatvodan tashqari o'zimiz chora tadbir ko'rsak ham bo'ladi. Og'iz tozalashni, tish ma'juni bilan og'izni yuvishni, boshqa ishlarni aynan og'izni berkitishdan oldin, saharlik demak taomini yeb ichib bo'lgandan keyin qilsak nihoyatda yaxshi bo'ladi. Lekin fatvo jihatidan og'zi yopiq vaqtida ham tishini tozalasa, yuvsa, ma'junni ishlatsa bo'ladi. Ulamolarimiz mana shu misvoq qilish, bizning istilohimizda aytiladi, og'izni tozalash ishlarini peshindan keyin qilmagan afzal deyiladi. Peshingacha qilsa mayli, peshindan keyin qilmay yurgan afzal. Nima uchun desa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam la khalufu famis soyimi atyabu minal miski indallohi degan hadisni aytganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom
ro'zadorning og'zidan chiqadigan hid Allohning huzurida mushki ambardan afzaldir deganlar. Ro'zadorni og'zidan demak peshindan keyin chiqadigan hidda saharlikda yegan taomdan ba'zi bir hidlar bo'lishi mumkin ekan. Ana shu hidlar och qolganidan, keyin ustiga taom yemaganidan chiqar ekan, ya'niki ro'zani alomati hisoblanar ekan. Siz bilan bizni tasavvurimizda, o'lchovimizda o'sha hid bir oz noqulay hid bo'lishi mumkin ekan, lekin Allohning huzurida miski ambardan afzal hid hisoblanar ekan. Chunki bu ibodatdagi odamning og'zidan chiqayotgan hid. Ro'za tutib Allohdan roziligini tilab, hech kim ko'rmasa ham faqat Alloh ko'rib turibdi degan tasavvur bilan ibodat qilayotgan odamni og'zidan chiqadigan hid hisoblanadi. Savolni so'ngida aytilyaptiki, hozirgi kunda chiqarilgan yangicha uslubda ishlatiladigan kishining og'zidan qulansa hid ketkazadigan moddalardan sepib olsa bo'ladimi degan savolni berilyapti. Bu agar o'shunaqa ziynat uchun, hoya havas uchun bo'lsa, qilmagani afzal. Lekin ulamolarimiz ba'zi bir bemor kishilar, nafas olishlari qiyinlashib qoladigan kishilar nafaslarini rostlash uchun ro'zador hollarida ham og'izlariga ana shu hozirga chiqadigan aerozollardan dori sepsalar durust, ichlariga ketmasa bo'ladi degan fatvoni berganlar. Endi bu narsa hozir bemorlik uchun emas, balki o'sha zeb-i ziynat uchun aytilayotganidan inshaalloh ertalab yaxshilab tishlarni yuvib tozalab olgan bo'lsa, doimiy ravishda uni sepishga ham hojat qolmas degan umiddamiz. Savol: junub bo'lgan kishi g'usl qilmasdan avval saharlik vaqti tugab qoladigan bo'lsa, u avval og'zini yopib, keyin g'usl qilishi va namoz o'qishi mumkinmi? Bunaqa holatlar bo'lib turadi. Ya'ni bir inson junub bo'lgan, g'usl qilishi vojib bo'lgan, lekin orada saharlik qilish ham tushib qoldi. Ko'proq g'uslni qilib tozalanib kelguncha saharlikni vaqti chiqib qolish ehtimoli ham bor. Ana shunday paytda savolda kelganidek, oldin saharlikni qilib, og'izni bekitib, ro'zani niyatini qilib, ana endi tong otgandan keyin, ro'zadan keyin g'usl qilib olsa bo'ladimi? Bu undaq qilish bo'ladi, joiz. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom ham bu ishni qilganlar. Muhaddis ulamolarimiz Oysha onamiz radhiyallohu anhodan qilgan rivoyatlarda u kishi marhamat qilib aytadilarki, Rasuli akram alayhissalatu vassalom Ramazonda junub xonlarida tong orttirar edilar va turib g'usl qilar edilar. Demak, kechasi demak junub bo'lib saharlikni qilib olib, keyin g'usl qilib namoz o'qish kerak bo'lsa, bemalol o'shunda qiladi. Lekin og'zi bekik holda g'usl qilayotgan odam og'zini chayganda, burnini chayganda ehtiyot bo'ladi. Mubolag'alik, ya'ni qattiq tarzda suvni yubormaydi, chunki ichiga kirib ketish xavfi bor. Og'zi orqali yoki burni orqali olgan suv ichiga kirib ketsa, ro'zasining ochilishiga sabab bo'lib qolish xavfi bor. Shuning uchun ana shu junub odam ro'zador holida g'usl qilganda og'zini va burnini chayishda mubolag'a qilmaydi. Iftor vaqti kelganda og'zini ochganda qaytadan yaxshilab qattiq bir suv olib chayib olsa bo'laveradigan holat bo'ladi. Shuningdek, bunga qo'shimcha tarzda ham aytishimiz kerakki, Ramazon kunini ro'za tutgan holda o'tkazayotgan odam kunduzi uxlab g'usl vojib bo'lib qoldi. Junub bo'lib qoldi uyqusida. Nima qiladi? U odam ham demak o'sha haligi aytgandaqa qilib, g'uslini qilib, namozini o'qib yuraveradi. Unga hech bir monelik yo'q. Yana aytishimiz kerakki, o'sha g'usl qilayotganda ustidan suv quyib qilsin. Suvni ichiga tushib olib emas.
hovuzga yoki ariqqa tushib ko'milib turib qilmasligi kerak, balki boshidan yelkasidan suv quyib g'usl qilsa hech qisi yo'q bo'laveradi. Bu hamma kitoblarimizda aytilgan, rivoyatlar kelgan ma'lum va mashhur masaladir. Savol: Ramazon kunlarida ko'cha-ko'yda ketar ekanmiz, ayniqsa bozorlarda issiq somsa, kabob deb kishining g'ashiga tegadiganlar ko'p. Ba'zan esa isi dimog'ingizga uriladigan qilib oldingizga olib kelishadi. Ro'zaman degan so'zingizni eshitishmaydi ham. Mana shunday holatlarda kishi beixtiyor o'sha taom isidan rohatlansa va xayolidan uni yeyish fikri o'tsa, bunda gunoh yoki ro'zaning ochilishi bormi? Ayni holatda kim aybdor sanaladi? Albatta, bu savolni eshitishning o'zi qayg'uli bir narsa. Mo'min musulmon odamlarning ichida, qadimdan mo'min musulmon bo'lib kelayotgan yurtda Ramazon sharif oyining kunduz kunida hozirgi savolda aytilgan kabi sahnani bo'lishi juda ham qayg'uli, afsuslanarli bir holat bo'ladi. O'zi ro'za tutmagani yetmaganidek, o'zini ibodatda bo'lmagani yetmaganidek, ro'zadorlarni ham hurmatini qilmasdan, hattoki man ro'zadorman deb aytib tursa ham burniga yoki og'ziga pishirgan taomini tutib uni ishtahasini keltirishga harakat qilish albatta quvonchli holat emas, nihoyatda afsuslanadigan, or nomus hisoblangan bir holat hisoblanadi. Alloh taolo o'zi bunday holatlardan saqlasin, shunaqa ishlarni qiladiganlarga ham insof bersin, tavfiq bersin. Tez orada yurtimizda va boshqa musulmon yurtlarda ham bu kabi sharmandalik harakatlarni, sahnalarni ko'zimiz ko'rmasin, quloqimiz eshitmasin, yurtdoshlarimiz savol qilib bizga bermasin. Endi savolni javobiga o'tadigan bo'lsak, bunday holatlarda ro'zadorning ro'zasiga hech qanday futur yetmaydi. Chunki bu hidlar, bu ishtahani qo'zg'atuvchi narsalar uning ixtiyoridan tashqari ravishda, majburiy holatda bo'layotgan bir narsadir. Birovni demak majburlashi yoki qandaydir o'zini ixtiyoridan tashqari ro'zadorning dimog'iga xushbo'y hidlar kirsa yoki qandaydir oziq ovqatni ko'ribmi yoki hidini bilibmi ishtahasi ochilsa, unda hech qachon uni ro'zasi ochilib ketmaydi va tutayotgan ro'zasiga futur yetmaydi va inshaalloh o'shalarni ham ko'rib turib yana ham e'tiqodi kuchayib ro'zasini mahkam ushlaganligi uchun savobi ko'payadi inshaalloh. Haligi qilgan odamlarga esa ayb kimda deyilyapti savolda? Ayb o'shalarni ustiga yuklanadi, gunoh mazkur kishilarga bo'ladi. Hid mana shunaqa narsalarga kelganda ro'zador o'z ixtiyori bilan bir hidli narsani tutatib, boshqa qilib, burniga tutib, bir kuch bilan uni hidlashga urinsa ro'zasi ochiladi. Beixtiyor bo'lganda, boshqani ishi bilan bo'lganda inshaalloh ro'zalari ochilmaydi. Savol: Hozir mening yoshim 57 da. Men kichkinaligimda taxminan 3-sinfda o'qigan bo'lishim kerak. Maktab direktori va o'qituvchilarimiz ro'za tutishimizga to'sqinlik qilishardi. Sinfga kirib, hammani majburlab suv ichirishardi. Shunda onam, sen suvingni ichavergin va ro'zangni tutavergin der edilar. Maktab davrida tutgan ro'zalarimning deyarli hammasi shunday bo'lganligini eslayman. Aytingchi, o'sha ro'zalar qabul bo'lganmikan? Bu savolda ham o'tmishni eslatish, afsuslanarli holatni zokiraga, xotiraga olib kelish ifodasini ko'rib turibmiz. Haqiqatdan o'sha savol egalari vasf qilayotgan sho'rolarning davrida, xudosizlar tuzumini davrida mana shu holat bor edi, takrorlanar edi. Buni ko'pchilik yaxshi biladi. Ha o'quv yurtlarida bo'lsin, ha ish joylarida bo'lsin,
kishilarni qasddan ro'zasini ochirish, ularni ro'za tutganligi uchun hayfsan berish, ishdan haydash yoki boshqa ishlar tartibli ravishda, nizomli ravishda olib borilar edi va buni dinga qarshi kurash deb faxr bilan eslanar edi. Alloh o'shundoq kunlarni butunlay xalqimizni, yurtimizni doirasidan chiqib ketgan hisoblansin. Unaqa kunlarni hech kimni boshiga solmasin. Har bir ibodat qilmoqchi bo'lgan bandani ixtiyori bilan, o'zining erki bilan ko'nglidan kelganicha yaxshilab bir ibodat qilish sharoitini Alloh taolo o'zi yaratgan bo'lsin. Endi savolni javobiga kelamiz. Savol egalarini aytishlaricha, agar 3-sinfda o'qiyotgan bo'lsalar, 10 yosh atroflarida bo'ladi. Bu kishiga hali ro'za farz bo'lmagan bo'ladi. Ixtiyor bilan, savob uchun yaxshi niyat bilan tutilayotgan bo'ladi. Bu bir. Ikkinchidan, majburlash orqali ochilgan ro'zani ulamolarimiz demak ochilgan hisoblashadi. Birov o'zi ochmoqchi emas-u, shu savolda kelgani kabi boshqa bir taraf majburlab uning ro'zasini ochib yubordi. Yoki boshqacharoq qilib aytsak, ro'zadorning ro'zasi o'zining ixtiyoridan tashqari ravishda ochildi, majburlash orqali. Bunday vaqtda ro'za ochilgan hisoblanadi, lekin savol egasini onalari aytmoqchi, ro'zador ro'zasini davom ettiraverishi kerak. Odob yuzasidan, axloq yuzasidan va ro'za tutib yurganlarning ehtiromi yuzasidan ro'zasi ochilib ketgan odam ham ro'zasini demak oxirigacha yetkazaveradi, ovqat yemaydi, ichimlik ichmaydi, iftorgacha boshqalarga qo'shilib, xuddi ro'zasi ochilmagan kabi yuraveradi. Bu odob doirasiga kiradigan narsa. Lekin ro'za ochildimi, yo'qmi degan savolga yo'q deb javob beriladi va majburlash orqasida ro'zasi ochilgan odam bu kishiga o'xshab 10 yosh emas, balki balog'at yoshiga yetgan, ro'za unga farz bo'lgan odam bo'lsa, bir kuniga bir kun qazo ro'zani tutib beradi. Ana shunda ish to'g'rilaydi. Chunki u odam o'z ixtiyori bilan ochmadi, boshqa birovning majburlashi orqali ro'zasini ochdi, majbur bo'ldi. Shuning uchun bir kuniga bir kun qazo tutib beradi. Savol: homilador ayolning homilasi necha oylik bo'lganidan so'ng ro'za tutishi bo'lajak farzandiga xavf tug'diradi va homilador ayol Ramazon ro'zasidan ozod etiladimi? Homilador ayolning homilasi necha oylik bo'lganda ro'za zarar bo'lishini ayolning o'zini holiga qarab belgilanadi. Har bir shaxsni o'zini sog'ligi, chidamliligi, homilasini holati va boshqalari turlicha bo'ladi. Shuning uchun hammaga umumiy tarzda falon oyda ga yetgan bo'lsa homilasi ro'zasiga zarar yetadi, undan ozida yetmaydi, ko'pida katta zarar bo'ladi degan ko'rsatma yo'q. Zarar yetish yetmasini ko'proq mazkura homilador ayolni o'zlari belgilaydi. O'zining sog'ligidan, tutishidan, homilasini holatidan, ro'zasini holatidan zarar yetyaptimi yo'qmi belgilaydi va shu bilan birga mutaxassis tabiblar bilan maslahat ham qilib holatini tekshirib ko'rib belgilashi mumkin. Ana aytaylik, belgilandi. Homilador ayol ro'za tutsa, yo o'ziga, yo homilasiga yoki ikkovlariga zarar bo'lishi muhaqqaq. Albatta zarar bo'ladi degan ilm hosil bo'ldi. Shunda nima qiladi? Bunda homilador ayol ro'za tutmasligiga ruxsat bo'ladi. Shu bilan birga emizuklik ayollarga ham o'ziga yoki emizayotgan farzandiga zarar yetishi ochiq oydin bilingan bo'lsa, ularga ham ro'za tutmaslikka ruxsat bor. Homilador bo'lganligi
va uning xavfli bo'lganligi e'tiboridan ro'za tutganligi uchun emizuklik bo'lganligi va emizish ro'za tutganligi uchun xavfga aylanayotganligi sababidan bu ikki turdagi xonimlarga, ayollarga, muslimalarga ro'za tutmaslikka ruxsat berilgan. Ular Ramazon oyida ro'zalarini tutmaydilar. Keyinchalik homilalarini tuqqanlaridan so'ng fursat kelganda, imkonini topganlarida har tutmagan bir kunlik ro'zani o'rniga yana bir kun qazo ro'zasi tutib beradilar. Emizuklik ayollar ham bolalarini emizib ro'za tutsalar, bolaga yoki o'zlariga zarar bo'lish xavfi tufayli ro'za tutmay yuradilar. Bolalarini ko'krakdan ajratganlaridan so'ng imkonlarini topganida haligi tutmagan har bir kunlik ro'zaning o'rniga bir kundan qazo ro'za tutib beradilar. Mana shu hukmlarning joriy bo'lishi islom dinining yengillik dini ekanligi, bandalarga, insonlarga og'irlikni ravo ko'rmasligi, ana shundaqa og'ir holatlar bo'lib qolganda hatto farz ibodatlarni ham bekor qilib ularga imtiyoz berilishi, hammasi ana shu yengillikni islom iroda qilishi, kishilarga og'ir keladigan narsalarni chetlashi, ularga og'ir narsalarni yuklamasligini alomati hisoblanadi. Shuning uchun ham mana shunga o'xshashlar, ruxsatlar berilganligi to'g'risidagi bayon kelgan oyatni oxirida Alloh subhanahu va taolo auzubillahi minash shaytonir rojim yuridullohu bikumul yusra va la yuridu bikumul usr deydi. Alloh sizlarga yengillikni iroda qiladir, og'irlikni iroda qilmaydi deydi Alloh taolo. Ana yengillik kerak ekan homilador ayolga, emizuklik ayolga Alloh taolo yengillik berdi. Ramazon ro'zasini o'sha og'irlik tufayli tutmaslikka ijozat berdi. Bu Allohning rahmati, marhamati, xususan ayollarimizga, onalarimizga, kelinlarimizga yaxshi bir sharoit yaratish, bolalarimizni sog'-salom o'sishi uchun, salomat o'sishi uchun Alloh taoloni ko'rsatgan mehribonligidir. Savol: Men 7 yoshimdan ro'za tutganman. Alloh ularni o'z dargohida qabul qilgan bo'lsa, balog'atga yetmasimdan oldin tutilgan bu 8 yillik ro'za nafl ro'za sifatida qabul qilinadimi? Ya'ni balog'atga yetmaganlarning ibodati nafl o'rniga qabul qilinadimi? Xo'p, balog'atga yetmasdan avval ibodat qilish juda ham yaxshi narsa. Mana savol egalari 7 yoshlaridan ro'za tutganlarini faxr bilan eslayaptilar. Juda ham yaxshi, eshitgan odam ham quvonadigan darajadagi bir holat. Balog'at yoshiga yetganda ibodat farz bo'ladi, uni ado etmagan odam gunohkor bo'ladi. Lekin o'sha balog'at yoshiga yetsa qiladi deb olib yuraversa, yetgan vaqtida hech narsani bilmay tursa, juda bir og'ir ahvolga tushib qolinadi. Shuning uchun ibodatlarni balog'at yoshiga yetishdan oldin o'rganib, ularni qisman ado etib borish, xuddi vaqti kelganda birdaniga to'liq ibodat qilib ketishga mashq qilib turishdek bir holat bo'ladi. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom ham namoz haqida aytganlar: "Muru avladakum bis-salati va hum abna'u 7 sinin va dribuhum 'alayha va hum abna'u 10 sinin." Bolalaringizni deydilar payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom, 7 yoshga kirganlarida namoz o'qishga amr qilinglar, buyuringlar, namoz o'qi deydilar. 10 yoshga kirganda o'qimasa uringlar deydilar. 7 yoshda ham 10 yoshda ham odatda bolalar hali balog'atga yetmagan bo'lishadi. Nima uchun? Demak, o'sha kichkinaligidan o'rganib borsin, ko'nikib borsin, juda bir to'liq ibodatni qiladigan darajaga balog'at yoshiga yetganda darajasi ham o'shunga barobar bo'lsin. Mana shu ma'noni ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bu hammamiz uchun kerak bo'lgan bir ma'lumot hisoblanadi. Ramazon ro'zasini tutish ma'nosida ham
ana shu bolalarni yoshligidan o'rganib borish, bir oy to'liq bo'lmasa ham ma'lum kunlarni tuttirish, yanagi yilga yana ko'proq tuttirish kabi ishlari musulmon xalqlarni tajribasida bor. Yoshlariga qarab, imkonlariga qarab, hali farz bo'lmasdan oldin, balog'atga yetmasdan oldin ham bolalarni ro'za tutishga mashq qildirib borish holati bor. Endi bu yerda savolda aytilyaptiki, men 8 yil shunaqa ro'za tutdim deyaptilar. Ya'ni 7 yoshdan tutib 8 ga qo'shsa 15 yoshgacha. Savol egasi o'zlaricha 15 yoshni balog'at yoshi deb e'tiqod qilayotgan, o'rganayotgan bo'lishlari mumkin. Bizda ko'pchilik o'g'il bolalar 12 yoshda balog'atga yetadi deydilar. Lekin aslida shariat hukmida balog'atga yetganligini alomati o'g'il bolalarni uyqularida bulg'anishi, ehtilom bo'lishlari va qizlarni hayz ko'rishlari bilan bo'ladi. Endi o'sha holatlar kechga surilsa, uni yosh bilan belgilash bo'ladi. Bu alohida boshqa bir masala. Endi savolni javhariga kelsak, asliga balog'atga yetmagan bola qilgan ibodat, jumladan tutgan ro'za nafil ibodat o'rniga o'tadimi? Bu borada ulamolarimiz aytganlarki, balog'at yoshiga yetmagan bolalarni qilgan ibodatlari, o'qigan namozlari, tutgan ro'zalari ota-onalariga yoziladi. Bu juda katta fazil, ulug' fazil. Ana ota-onalariga yozilishi, chunki bolalar hali ibodat farz bo'lmagan bolalar, lekin qilishyapti. Ana shunday go'zal bolalarni tarbiyalagan, ana shunday ibodatli bolalarni tarbiyalagan va ularni ibodatiga yo'llagan ota-onalarga mukofot tariqasida balog'atga yetmagan bolalarni qilgan ibodatlari ularni hisobiga yozilar ekan. Alloh subhanahu va taolo bolalarimizni ana shundoq ibodat farz bo'lishidan oldin ibodatlarini qilib, ota-onalariga savoblarni ko'plab olib berishlarini nasib qilgan bo'lsin. Savol: Ramazon oyi ro'zasini tutish bilan birga davlat ishi yoki o'qishni tark etmaymiz. Ya'ni kun davomida toliqamiz. Kechki tomon uyga qaytib, iftorlik qilib, qanchalik charchaganimizni his etamiz. Madorimiz faqat xufton va tarovih namoziga yetadi. Lekin savoblarga to'la Ramazon oyi tunlarini bedor o'tkazishga kuchimiz yetmay qoladi. Shu vaziyatni inobatga olgan holda biz uchun eng maqbul kun rejasini qanday tuzishni maslahat berasiz? Ramazon kunlarida ishlash, mehnat qilish, o'qish yoki boshqa bir jismoniy faoliyatlarni davom ettirish bu oddiy bir narsa. Ya'niki savobni ko'paytirish uchun sabab bo'ladigan bir omil. Shuni ham aytib o'tish kerakki, payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning davrlarida falon og'ir ish bor, uni Ramazondan keyin qilaman yoki Ramazonga alohida bir yengil holatni yaratayin degan tushuncha bo'lmagan. Balki ko'pgina g'azotlar, fathlar, vatan uchun bo'lgan harakatlar, jumladan Makka-i Mukarramani fath qilinishi ham ayni Ramazon oyida bo'lgan. Aytmoqchimizki, Ramazonni bahona qilib ishdan qochish musulmonlarning siymosi emas. Yoki ishini yengillatish musulmonlarning odati emas. Xuddi mana shu savol bergan dindoshimizga o'xshab, Ramazonni ro'zasini tutish farz, bandalik burchi, uni qilib, keyin oddiy hayotidagi yumushini, vazifasini bajarib, o'qishini o'qib, yoki dehqonchiligini, hunarmandligini, vazifadorligini qilib musulmon odam boraveradi. Bu nihoyatda oddiy bir holat hisoblanadi. Endi bu yerda savolda shikoyat ishlashdan, charchashdan, o'qishdan, toliqishdan emas, balki ana shu sabablik kechasidagi ba'zi bir nafil ibodatlarni, jumladan tunlarni bedor o'tkazish savobidan mahrum bo'lib qolishdan o'ksish bor. Biz ishlaganimiz uchun shuni qilmayapmiz, qila olmayapmiz. Ishlamay yurganlar buni qilib savoblari ko'payib ketyapti. Bizniki ozayib qoldi-ku degan ma'nodagi bir o'ksish, achinish, buni o'rnini qandoq to'lg'izsak ekan, qay darajada
bir kun tartibi tuzib ish olib borsak, shunda ko'proq savob olar ekanmiz degan umid savoli hisoblanadi bu savol. Aytishimiz kerakki, ana shu o'zlari aytib turgan tarzda ro'zani tutib, ishlarini qilib, o'qishini o'qib, kelib iftordan keyin namozlarini o'qib, hatto tarovihni ham o'qiymiz deyapti. Ana shuni qilishlarini o'zi juda katta savob hisoblanadi. Chunki ish qilish, misol uchun bir odam ertalab turib ro'zasini tutdi, bomdodini o'qidi, niyat bilan endi ko'chaga chiqdi. Borib ishlamoqchi. Ishlashda niyat nima? Oilasini nafaqasi bilan ta'minlash. Oilasini nafaqa bilan ta'minlab, oziq-ovqati, kiyim-kechagi, turar joyi va boshqa narsasini bekami-ko'z qilish niyati bor. Bu musulmon odam biladiki, ana shu oilaning nafaqasi shariat orqali Alloh tarafidan unga vojib qilingan. Shu nafaqani ta'minlashdan qochsa, tarki vojib qilgan gunohkori bo'ladi. Demak, bu ishni qilayotgan odam vojib amalni qilyapti, uni savobini oladi. Ramazonning kechasida o'qilgan nafl namoz yoki qiroati Qur'on bu nafl ibodat. Mana bu yerda farq qanchalik vojib bilan naflni orasida ketyapti. Shuning uchun Ramazon oyida ro'zani tutib, ishini to'liq bajarib, o'qishini o'qib, burchini ado etib turgan, ha u vatan oldida bo'lsin, ha u jamiyat oldida bo'lsin, yoki oilasi, yoki qavmi qarindoshlari orasidagi burchi bo'lsin, halollik bilan, poklik bilan ado etib turgan odamni inshaalloh ro'za tutib ish qilganligi uchun savobi ko'paytirib beriladi. Yaxshi bir holatga o'tadi. Shuning uchun ana shunaqa ishlarni bajarganlar o'ksimasliklari kerak. Chunki farz ro'zalarini tutyapti, namozlarini o'qiyapti, ishlarini bajaryapti va afzal ishni qilishyapti. Shu narsani unutmaslik kerak. Savol: Ramazon oyi yakunlangach, bizning eng go'zal bayramimiz Hayit nishonlanadi. Shu bayramda toshkentlik kelinchaklar barcha ayollarini xoh u tanish bo'lsin, xoh begona Hayit choyiga taklif etadilar va o'zlari ham bayramona yasanib ularni kutib oladilar. Stollarning o'ta dabdabali bezatilishi manmanlik nishonasi emasmi? Umuman, islom dinida Hayitning bu tarzda nishonlanishi qanday baholanadi? Savolda kelganidek dasturxonlarni o'ta dabdaba bilan yasatish, xo'ja ko'rsinga harakat qilish, manniki boshqanikidan ustun bo'lishi kerak degan tushuncha bilan demak harakat qilish hammasi albatta odob axloq doirasiga, dini diyonat shariat doirasiga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Hop, Hayit kuni ana shu tarzdagi dasturxonlarni bezab, xonadonlarni bezab, kelinlarni mehmon kutishlari, qizlarni kutishlari bu Toshkent shahrini o'ziga xos odat xolos. Boshqa taraflarda bu narsa bu shaklda rivojlanmagan, bunday tarzda yo'lga qo'yilmaydi ham. Shuni o'zi ko'rsatib turibdiki, bu qilinayotgan narsa din va shariatga hech qanday aloqasi yo'q narsa, balki bir mintaqadagi, bir shahardagi odamlarni o'zlarini urfiga, odatiga aylanib qolgan narsa bo'ladi. Albatta, bu yerda o'shanaqa isrof, birovni demak riyokorlik tarzida harakat qilishi, boshqalarning ko'nglini o'ksitishga sabab bo'ladigan holatlarni yuzaga kelishi, ayniqsa Hayit kunlari mutlaqo to'g'ri kelmaydigan holatlar bo'ladi. Bularni e'tiborga olishimiz lozim. Savol: qazo ro'za haqida. Agar ayol homiladorligida ro'za tutolmagan bo'lsa, hozirda emizikli egizaklari bo'lsa va eri ayni kunlarida ro'za tutishga ruxsat bermasa, bunga haqqi bormi? Homiladorlik vaqtida ro'za tutolmagan ayol emiziklik bo'lsa, albatta yana uzrli bo'lsa, emizishi bolalarga, ya'ni bu yerda ikkizak bolani emizish to'g'risida gap ketyapti. Emizib turgan bo'lsa va o'sha holati ro'za tutishga yo'l bermaydigan bo'lsa, albatta uni tutmaslikka ayolning haqqi bor. Haqqi bor. Eri agar shuni tushunib, bilib turib, ayolni nasihat qilib, sen ro'za tutmagin,
tutsang o'zingga ham zarar bo'ladi, bolalarimizga ham zarar bo'ladi deyotgan bo'lsa, erning ham haqqi bor buni aytishga. Lekin inkor tarzida ro'zani tutish nima keragi bor deb ro'zani tan olmay aytayotgan bo'lsa, unda haqqi yo'q. Lekin xotinining sog'lig'ini o'ylab, farzandlarining sog'lig'ini o'ylab, hozir tutmay tur, bolalarni ko'krakdan ajratganidan keyin tutasan deb er talab qilayotgan bo'lsa, bu ma'noda erning haqqi bo'ladi. Albatta bunday masalalarda oila a'zolari barchalari bir-birlariga mehribon bo'lishlari bilan birga Allohning farzidan, ibodatidan, vojibidan qochmaslik kerak. Bir-birlariga ana shu ibodatni, bandalik burchini ado etishda yordamchi bo'lishlari kerak. Albatta ayol yoki er noto'g'ri tushuncha orqali o'zini qiynab, ruxsatni ham tark etib, bolalariga og'ir bir vaziyatni keltirish harakatida tushunmasdan harakat qilsa, ha er bo'lsin, ha xotin bo'lsin, nasihat qilishi, shariatni to'g'ri yo'lini ko'rsatishi bu matlub narsa, lozim narsa. Musulmon ayollar bu narsani yaxshi tushunib yetishlari kerak. Savol: saharlikdan so'ng kishi tishlarini chaymasa, ya'ni maxsus tish cho'tkasi bilan yuvmasa va tishda ovqat qoldiqlari qolib, ular asta sekinlik bilan organizmga so'rilib borsa, bu ro'zani ochadimi? Bunday holatda ro'za ochilmaydi. Chunki u tish oralarida yoki boshqa joylarda qolgan juda oz miqdordagi oziq-ovqatning qoldig'i shunday tarzda bir so'lak orqali yo boshqa narsa orqali badanga sinadigan bo'lsa, ro'za ochiladi degan gapni hech bir ulamolarimizdan birortasi aytmaganlar. Savol: Ramazon kunlarida yurtdoshlarimizning ko'pchiligi iftorlik marosimlarini o'tkazishadi. Aksariyat hollarida ular vafot etgan qarindosh urug'lariga atab o'tkaziladi. Bular kimningdir onasi, kimningdir esa otasi bo'ladi. Mana shu iftorlikning o'tkazilishidan o'sha vafot etgan insonga biror savob bormi? Ramazon kunida iftor qilish, ya'niki ro'za tutgan kishilarni iftorlik vaqtida qornini to'yg'izib, iftor marosimini o'tkazib, ularni bir duosini olish o'ta savobli ish. Ro'zadorni iftor qildirganga ko'p savoblar berilishi to'g'risida qator hadis shariflari kelgan. Buni o'sha hadis shariflarni o'rganib o'tganmiz, hammamiz yaxshi bilamiz. Xo'p, endi o'sha qilinayotgan iftorni savobini vafot etib ketgan kishilarga, ha iftor qildiruvchining otasi bo'lsin yoki onasi bo'lsin yoki yana boshqa kimdir, boshqa yaqinlaridan bo'lsin, bag'ishlash ma'nosiga keladigan bo'lsak, bu ham maqbul narsa. Tiriklarni qilayotgan xayri ehsoni sadaqasidan o'liklarga savob yetishi, yaxshi bo'lishi bu ahli sunna va jamoa mazhabini e'tiqodida bor, hamma ulamolarimiz ittifoq qilgan narsa hisoblanadi. Lekin shu yerda bir narsaga qo'shimcha tarzda e'tiboringizni tortish lozim deb o'ylayman. U ham bo'lsa, bizning sharoitimizda xayri ehson sadaqa deganda faqatgina taom ulashish tushunib qolingan. Xayri ehson qilsa savob bo'lar ekan, sadaqa qilsa ajri olar ekan, sadaqani savobini otasiga bag'ishlasa yaxshi bo'lar ekan, xayri ehsonni savobini onasiga atasa foydasi bor ekan deganga o'xshagan tushunchalarni hammasini taom pishirib ulashtirish, dasturxon yozish shaklida tushuniladi bizda. Va ko'proq shu dasturxon yozib, ziyofat uyushtirib qilinadigan xayri ehsonlar shariatda ko'rsatilgan maqsaddan boshqa tarafga buriladi. Manmanlik, kim o'zarga dasturxonni bezash va o'sha bezalgan dasturxonga iloji boricha boy badavlat, obro'li, mansabdor va shuhratdor odamlarni taklif qilish. Bu afsuslanarli bir holat. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam sharrul wala'i mimma yud'a ilayhi al-aghniya'u va yutrakul fuqara'u deganlar.
Shu dasturxon tuzalib o'tkaziladigan marosimlarning eng yomoni boylarni da'vat qilib, kambag'allarni chetda qoldirganidir deganlar. Bizning dinimizda taom ulashish orqali o'tkaziladigan xayr ehsondan asosiy maqsad qorni ochlarni to'yg'izishdir. Ana shu bir to'yganda xursand bo'lib, chin qalbdan duo qilib, qornim to'ydi, alhamdulillah shu to'ydirganga falon bo'lsin deb Allohdan demak xayr baraka so'raydigan odamlarni topib berishdir. O'zi qorni to'q, yegani oldida, yemagani ortidalarni yana olib kelib, qornini to'ydirish, ortiqcha ziyofat berish ma'nosi shariatimizning bu ko'rsatmalarida yo'q. Bu birinchi. Ikkinchidan, xayr ehson, sadaqa deganda faqat qozon ochib, osh pishirib, somsa ulashish emas. Balki xayr ehson sadaqa deganda muhtoj kishilarga eng kerakli narsalarni tortiq qilish, Xudoning yo'lida berish chin qalbdan. Faqat oshni yeb shunga duo qilsa xayr sadaqa bo'ladi emas. Misol uchun bir oilani bolalarini kiyimlari yupun. Ser farzand oila qo'li qisqalik qilib yetisholmay turibdi. Shu kiyimi yupun bolalarni kiyim bilan ta'minlagan odam eng xayrli ishni qilgan bo'ladi. Yana ba'zi bir oilalar bor, ayni shu Ramazonning o'zida deylik, iftorligiga bir tuzukroq narsa topishga qiylanib qolgan. Saharligiga yana shu. Ana shuni 60, 70, 90, 100 kishini qorni to'qni ustiga yana ovqat berishni o'rniga shu mablag'ni, sarf xarajatni bitta oilani Ramazon oyidagi saharligi yoki iftorligiga atab bersa qanday yaxshi bo'ladi. Ularni har kuni qilgan saharligini savobi haligi bergan odamga, uni atagan otasiga, onasiga boradi. Har kunigi iftorligini savobi shu darajada bo'ladi. Yana shunga o'xshagan boshqa xayr ehsonni eshiklari ko'p, yo'llari ko'p. Beva bechora, muhtoj, kam ta'minlangan, yetim va shunga o'xshagan toifadagi kishilarni ko'nglini ko'tarish, ularga moddiy yordam berish, og'irini yengil qilish juda ham savobli ishlar hisoblanadi. Biz shu dasturxon yozish, marosimchilik, taom bozlik bilan chegaralanib qolmasdan xayr ehsonni boshqa eshiklarini ham ochishimiz, boshqa yo'llaridan ham yurishimiz, savobni ko'proq topish, o'ng qo'limizni qilgan sadaqasini chap qo'limiz sezmay qoladigan darajada go'zal qilib qilish holatlarini ham o'rganishimiz kerak. Savol: dinimizdagi ibodatlarning ko'pchiligida ayollar va erkaklar bajarishi lozim bo'lgan shartlari biroz farqlanadi. Ramazon ro'zasi ham shu tarkibga kiradimi? Ya'ni ro'za tutishda ayollar va erkaklar ibodati farqlanadimi? Ibodatni o'zini aynan ado etish, bajarish borasida farq yo'q. Lekin ro'za ibodatiga bog'liq masalalarda erkaklar bilan ayollarning o'rtasida farq bor. Budan ikkitasini avval aytib o'tdik. Homilador ayollar o'ziga yoki homilasiga xavf sezsa, ro'zani tutmasdan keyin qazo qilishi mumkin. Emizuklik ayollar o'ziga yoki emizayotgan farzandiga ro'za tufayli zarar yetishini ishonchlari komil bo'lsa, Ramazonda ro'zani tutmay qazo qilib keyin tutishlariga ruxsat. Shu bilan birga oylik odati kelgan ayollar, hayz ko'rgan ayollar va nifos ko'rgan ayollar ro'za tutmaydilar. Ularga ro'za tutish mumkin emas. Albatta bu holatlar erkaklarda mutlaqo bo'lmaydigan holatlar hisoblanadi. Yana bir kichkina masala bor. Ro'zaning masalalarining ichida ba'zi bir ulamolarimiz kishilarni holatini e'tiborga olib aytgan, agar bir ayol kishining eri achchig'i tez odam bo'lsa, g'azablanadigan bo'lsa, ovqatni tuzini ko'rish uchun ayol tuzni tatib ko'rsa bo'ladi degan bir ruxsatni berishgan. Bu ham erkaklarda bo'lmaydi, chunki odatda ko'proq taom pishirish bilan ayol kishilar mashg'ul bo'ladi. Boshqa taraflarda unaqa
farqi alohida ajrab turgan ro'zada erkak bilan ayolning o'rtasida ko'rinmaydi. Savol: Men qaynona qaynotali ayolman. Turmush o'rtog'im, 2 farzandim bor, lekin oilamizda mendan boshqa hech kim ro'za tutmaydi. Oddiy o'zbek xonadonlarida bo'lgani kabi men ham kuni bilan tinmayman. Lekin Ramazon oyida ko'pincha charchab qolaman va qaynonamdan gap eshitaman. O'zlari ro'za tutib ko'rishmagani uchun meni bu vaqtda ayashmaydi. Keyin esa bunday sulayib qolsang ro'za tutmagin deya ro'za tuttirishmaydi. Shu vaziyatda oila a'zolarimga nisbatan qanday munosabatda bo'lishim to'g'ri bo'ladi? Avvalo savol bergan singlimizga tashakkurlar. Alloh xayrlarini bersin, ibodatlarini dargohida qabul qilsin va o'sha nomaqul odamlardan eshitgan dashnomilari va qo'pol muomalalariga sabr qilganlari uchun ham Alloh subhanahu va taolo u kishiga ajr azmlarni bersin, 2 dunyolarini baxtga, saodatga ko'msin. Ming afsuslar bo'lsinki, har qancha istamaylik, biz mana shu savolga o'xshash qayg'uli savollarni eshitishga majburmiz, voqelikdan kelib chiqqan bu narsalarga afsus qilishga majburmiz. Agar insof bilan, oddiy bir insoniy shuur bilan o'ylab ko'radigan bo'lsak, hayotiy tajribamizga nazar soladigan bo'lsak, islomdan mutlaqo bexabar, urug' ajdodidan tortib boshqa bir dinda, nasroniy dinidami, yahudiy dinidami yoki budda dinidami, boshqa bir dinlarda yurgan odamlar ham ro'zani hurmatidan ro'za tutganlarni hurmatlashadi. O'zimiz ko'p ko'rganmiz. Shu palonchi ro'za tutgan ekan, oldida papirus chekmanglar deganini, palonchilar ro'za tutyapti, biz buni qilmay turaylik deganiga hurmatlashi, ba'zi bir ishxonalarning rahbarlari o'zlari musulmon bo'lmasa ham ro'za tutgan xodimlariga bir yengillik yaratishdan oldinroq javob berib olishlari, boshqalarni ko'rganmiz. Bu doimiy bo'lib turadigan narsa. Ya'niki boshqa dindagi yoki nihoyatda bir beodob bo'lib, insonlik haddidan chiqib, noto'g'ri yo'lga kirib qolgan odamlar ham ibodat qilayotgan insonni, namoz o'qiyotgan, ro'za tutgan odamni ko'rganda, eshitganda o'zini o'nglaydi, qandaydir unga bir hurmat nazari bilan qaraydi. Lekin mana bu savolda kelganidek, o'zi ro'za tutmasa, ro'za tutishni o'ylamasa ham, farzandi, kelin ham farzand, farzandi Allohga ibodat qilib ro'za tutsa, shu bilan birga yelib yugurib xizmatini qilsa, yana unga dashnom berish, yana uni qoralash, so'kish, ro'zangni tutma deyish, men bilmadim buni uchun qanday bir odam bo'lish kerak. Bu juda ham bir musibatli narsa. Bunaqa odamlarga nima deyishni endi Xudoning o'zi biladi. Lekin biz o'sha ibodatlarini qilib, ro'zalarini tutib yurgan singlimizga aytamizki, siz bardam bo'ling. Alloh subhanahu va taolo inshaalloh sizga beradigan savobini ko'paytirib beradi. Oddiy mu'mina, muslima shaxs sifatida qilgan ibodatingiz uchun savob alohida bo'lsa, atrofingizdagi ibodatsizlarni dashnomiga chidaganingiz uchun, sabr qilganingiz uchun, ana shunday mashaqqatli bir paytda ham Allohning amrini tashamaganingiz uchun Alloh taolo yana qo'shimcha savoblarni beradi sizga. Bu dunyo va oxiratni saodatini beradi sizga. Inshaalloh ro'za tutib e'tiqod bilan Allohdan umid qilganingiz uchun qiyomat kunida faqat ro'zadorlargina kiradigan Rayyon eshiklaridan jannatga shahdam qadam tashlab borishlaringizni Allohning o'zi ta'minlaydi deb ataymiz. Sizga qiladigan nasihatimiz shuki, bardam bo'ling, ibodatingizda hech suskashlikka yo'l qo'ymang. Oila a'zolaringizni qilayotgan ishlarini, demak, noinsofligini
beodobligini sizga savobni ko'paytirishga omil bo'ladigan bir sabab deb tushuning, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Savol: Ramazon oyida o'qiladigan taroveh namozi nihoyatda savobli ekanligini bilamiz. Lekin oramizda shunday kishilar ham borki, 20 rakat namozni birdaniga o'qish ularga qiyinlik qiladi yoki ba'zilarining salomatligi ko'tarmaydi. Shunday hollarda tarovehni qisqartirib o'qish mumkinmi? Va umuman tarovehni kim va qanday o'qishi haqida to'liqroq ma'lumot bersangiz. Ramazon oyida o'qiladigan taroveh namozi, bu namozni kim o'qilishi, qanday bo'lishi to'g'risidagi tushuncha kengroq bir gapiriladigan bo'lsa, taroveh so'zini o'zi tarvihadan olingan bo'lib, rohatlanish degani. Rohatlanish deb atalgan namozni demak mashaqqat deb tushunmaslik kerak. Rohatlanish nima? Inson kun bo'yi och, chanqab yurgandan keyin iftor qilib, qorni to'yib, suvdan, choydan serob bo'lib, bir oz tanasi ovqatga, boshqa narsaga aralashib, huzur halovat holati bo'lganda, albatta qandaydir bir rohatlanish holati kerak bo'ladi. Ana shu rohatlanish namoz bilan bo'ladi. Ya'ni qorni to'ygan odam harakat qilib, ovqatini singishiga, boshqasiga, eng muhimi o'sha kun bo'yi qilib yurgan ibodatini, rohatini Allohga iltijo qilib, Parvardigori olam bilan munojatda bo'lib, demak, ado etishga harakati bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, taroveh namozining 4 rakatidan keyin o'tirilib tasbihlar o'qiladi. Ana shu har bir tasbihni arabchasiga tarviha deyiladi. Rohat qilib o'tiradi odam, harakatdan tashqari. Bu namoz Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning davrlarida biz hozir masjidlarda o'qiydigan tarzdagi shaklda, ayni shu shaklda bo'lmagan. Har kim o'zi o'qigan. Taroveh namozini har kim o'zi shaxsiy ibodat sifatida o'qigan, shu jumladan Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom ham. Bir kechada Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning o'qiyotgan taroveh namozlariga, kechasigi namozlariga bir necha sahobiylar iqtido qilib jamoat bo'lib o'qilgan. Ertasiga tong otganda hammaga bu gap tarqagan. Kechasi Rasul akram alayhisolatu vassalom namoz o'qibdilar, falonchilar orqalarida iqtido qilibdi deb. Kunduzi bilan shaharda gap tarqagandan keyin ertasiga kechasida odam ko'p to'plangan. Rasululloh yana o'qib berganlar. Indiniga kelganda endi umuman masjiddan odamlar chiqmay tashqarilarga jamoat chiqib ketgan. So'nggi kunda yana Rasululloh chiqmaganlar. Odamlar to'planib ko'payib ketganlarini ko'rganlardan keyin chiqmaganlar. Hikmati, chiqib shu namozni shunday o'qib ketaversalar vojib bo'lib qolishi xavfi bor edi. Shuning uchun ummatga yengillikni iroda qilganlari uchun chiqmasdan o'zlari hujralarida o'qidilar, odamlar tarqalishib ketdi. Mana, demak, taroveh namozini rohat ekanligi, odamlarga og'ir bir yuk bo'lib qolmasligini ma'nolari shunda. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom bu dunyodan o'tib Rafiqul A'loga rihlat qilganlaridan keyin Hazrati Abu Bakr Siddiq xalifa bo'lganlarida ham shu holatda bo'ldi. Har kim o'zi xohlaganicha taroveh namozini shaxsiy tarzda o'qib yurishdi. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan keyin Hazrati Umarning davrlarining dastlabki holatlarida ham shu bo'ldi. Abdurrahmon ibn al-Qori degan sahobiy rivoyat qiladilar. U kishi Hazrati Umarning xazinachilari bo'lganlar. Bir kuni ular shu hukumatning ishlarini qilib, ikkovlari bitirib, Ramazon kechasi ekan, chiqib ketayotsalar, masjidning oldilaridan o'tib qoldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidlari. Hazrati Umar nazar solib qarasalar, ba'zi bir kishilar turib yakka-yakka namoz o'qishyapti. Yana ba'zilari gaplashib o'tiribdi. Kimdir qiroat qilyapti. Yana kimdir ilm
darsi bilan mashg'ul, hamma har xil. Ko'rib, qarab turib aytdilarki, bundan ko'ra shularni bir qorini ortiga jamlab namoz o'qisak yaxshi bo'lar ekan deb ertasiga amr qildilar. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuni chaqirdilar. U kishi eng qori, eng olim, katta sahobiylardan edilar. Aytdiki, bugundan boshlab kechqurun Payg'ambar alayhisolatu vassalomning masjidlarida siz o'tib xatmi Qur'on qilasiz, tarovih namozi o'qiysizlar deb ko'rsatma berdilar. Yana bir kun yana ishlarini chiqarib qaytib kelsalar, qarasalar, hamma yoqqa chiroqlar yoqilgan, saramjon sarishta qilib tozalangan, odamlar bitta qorini orqasidan chiroyli va go'zal saflarga turib, iqtido qilib, qiroati Qur'onni tinglab, xatm qilishyapti. Shunda Hazrati Umar o'zlarini qilgan ishlaridan xursand bo'lib, bu qanday ham yaxshi bid'at dedilar va shundan keyin mana shu narsa joriy bo'lib ketdi. Sekin-sekin o'tib mana hozirgi bizning kunimizda ham shu joriy bo'lib turibdi. Endi savolda aytilyaptiki, 20 rakat namoz juda yaxshi, lekin ba'zi bir odamlarni bunga qudratlari yetmaydi. Qudrati yetmasligi ehtimol kunduzi ko'p ishlab charchab qolgan, yana ertaga ishga borish kerakdir, yoki bemorlik, xastalik tufaylidir, yana qandaydir boshqa bir sabab bordir. Ana undoq bo'ladigan bo'lsa, unday odamlar o'zlari 8 rakat tarovihni o'qib olsa ham bo'ladilar. Bu to'g'risida ham rivoyat bor. Imom Shofiyning mazhabida shu 8 rakatlik tarovih qabul qilingan. Hozirgi kunda Shofiy mazhabidagi birodarlarimiz Ramazon oyida tarovih namozini 8 rakatdan o'qishadi. Ana haligindek ojiz qolgan kishilar 20 rakatlik tarovihda ishtirok etishda qudratli yetmaydiganlar o'zlarining qudratlariga, imkonlariga, sog'liqlariga qarasinlar. Necha rakatni demak ko'tarsalar, shuni niyat bilan o'qib, qolganiga tilovati Qur'on, zikr, salovat, yana shu duo, fotihalarni qilaversa, inshaalloh qabul qiladigan Alloh taoloning o'zi. Savol: agar bir kishi xususiy oshxonada oshpaz bo'lib ishlasa va Ramazon oyida ta'tilga chiqishga ruxsat ola olmasa, ro'za bo'la turib taomlarning ta'mini, ya'ni tuzini ko'rish masalasida u qanday yo'l tutishi mumkin? Bu ham musibat. Bu savol ham musibat. Endi hozir yaxshi ham savolda oshxonaning egasi kim, oshxonaga kiradiganlar kimligi to'g'risida gap yo'q. Faraz qilaylik, oshxonaning egasi ro'za tutish farz bo'lmagan odam. Musulmon emas. Kirayotganlar ham shunga o'xshaganroq. Lekin oshpaz musulmon ekan. Savoldan shu chiqyapti. O'zi ro'za tutar ekan. Ta'til olaman desa, xo'jayin ta'tilini bermabdi. Endi xizmat yuzasidan ro'za tutgan holida pishirilayotgan taomni tuzini ko'rish majburiyati bor. Bu savol meni tushunishimcha shu to'qib bir savol qilish uchun berilgan. Agar o'ylasa edi savolni egasi, o'shundoq ko'pchilik kirib chiqadigan katta oshxonada bitta oshpaz bo'lmaydi. Oshni, tuzini, ta'mini boshqa odamlarga tatib ko'rsatsa, ro'zador maslarga qilsa ham bo'ladi. Ya'niki bu yerda chorasi bor. Chorasi bor. Har tarafdan o'ylab, o'sha demak muammoni ro'zani ochmasdan yoki ro'zador oshpazga taomni tatitmasdan hal qilsa bo'ladigan holati bor. Ana shu e'tiborni qilish kerak. Xo'p, bunday holatda demak majbur deyapmiz. Boshqa hech iloji qolmadi. Ishlashga majbur, tuzni tatishga majbur, nima qilsin? Yuqoridagi savollarga bergan javoblarimizdan birida eslagan holatga qaytamiz. Fuqaholarimiz aytganki, ayol kishi eri jahldor bo'lsa-yu, taomni, tuzini
yomon qilib qo'ysa, uni bir g'azabiga uchrashdan qo'rqsa, tatsa bo'ladi degan, demak, ulamolarimizni, mujtahidlarimizni fatvosi bor. Demak, bu ro'za tutgan oshpaz bechora noiloj ekan, imkoni yo'q ekan, ta'tilga chiqolmas ekan, tuzini ko'rib beradigan odami yo'q ekan, yolg'iz o'zi ekan, tuz ko'rmasa bo'lmas ekan. Demak, o'sha zarurat yuzasidan u kishiga ham inshaalloh ruxsat bo'ladi. Inshaalloh ro'zasi ochilmaydi va qilgan ibodatini qabul qiladigan Alloh taoloning o'zi. Savol: safarda bo'lgan kishilar ro'zani qay tartibda tutadilar? Safarda bo'lgan kishilarga Alloh subhanahu va taolo ro'zani safardalik paytlarida tutmasdan ochib yuborishga ruxsat bergan va keyin qazosini tutib berishni joriy qilgan. Auzubillahi minashaytonirrojim. Bismillahirrohmanirrohim. Va man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Ramazon vaqtida kim bemor bo'lsa, ro'za tutolmaydigan yoki safarda bo'lsa, o'sha Ramazon ro'zasini safardalik yoki bemorlik vaqtidagisini tutmaydi, keyin necha kunni tutmasa, shuni qazosini tutib beradi. Asl hukm shu. Asl hukm bo'yicha safardagi odam shar'iy safarga, ya'ni shar'iy nuqtai nazardan safar hisoblanadigan yo'lga chiqqan odam Ramazonga to'g'ri kelib qolsa, ro'zasini tutmasa ruxsat, tutmagan har bir kuni uchun keyin bir kun qazo tutib beradi. Lekin musofir odam ruxsat bo'lsa ham men tutaveraman ro'zani desa, unga ham ruxsat. Chunki Alloh taolo o'sha oyatning oxirida va antasumu khayrul lakum deb ro'za tutmoqlaring o'zingiz uchun yaxshidir deb qo'ygan. Xuddi shu jumladan Hanafiy mazhabini ulamolari musofir agar safarida qiylanmasa, sharoiti yaxshi bo'lsa, xohlab o'zi tutaman desa, tutaversa inshaalloh yaxshi bo'ladi degan gapni aytganlar, kitoblariga yozganlar. Ana unda musofir odam ro'zasini o'sha safar qilmasdan tutayotgan odamlar qanday qilsa, o'shani qilib tutadi. Saharlik qiladi, og'zi bekib yuradi, iftor qiladi va boshqa narsalari hammasi mana shu tarzda bo'ladi. Endi bir musofir odam safar qilib ro'za tutib bir yurtga bordi. Bir yurtga borsa, hisoblari boshqacha ekan. Ro'za tutaman deb bordi, tutdi ro'zani. 1-2 kun tutgandan keyin hisobi bo'yicha o'zining yurtida hayit bo'ldi. Lekin turgan yurtida ertaga hayit. Yana 1 kun ro'za tutish kerak. Demak, haligi musofir yerlik odamlar bilan qo'shilib ro'za tutadi. Ya'ni turgan yeri hisob bo'ladi. Musofirni qayerda tursa, o'sha yerni vaqti, o'sha yerni hisobi unga joriy bo'ladi. Shu asosida ro'zani tutadi. Alloh subhanahu va taolo musofirlarni ham, musofir emaslarni ham ro'zalarini to'g'ri, savobini ko'p bo'ladigan tarzda tutishlarini nasib qilsin. Savol: agar bir kishining bo'ynida qazo ro'zalari bo'lsa-yu, u kishi vafot etsa, uning o'rniga farzandlari ro'za tutib berishlari mumkinmi? Bu tartibda tutilgan ro'za qabul qilinishi haqida biror dalillar bormi? Ro'zasini ba'zi kunlarini tutolmay o'tib ketgan insonni farzandlari qazo ro'zani tutsa bo'ladimi degan savolga ulamolarimiz turli javob berganlar. Xo'p, Hanafiy mazhabida badan bilan bajariladigan ibodatlarni bir kishini o'rniga ikkinchi odam bajarib bo'lmaydi. Hajdan boshqasini. Hanbaliy mazhabida, Shofiy mazhabida vafot etib ketgan odamning ro'zasini boshqa kishi niyat qilib tutsa bo'ladi. Lekin bizning mazhabimizda, Hanafiy mazhabida o'lib ketgan, vafot etgan odamning ro'zasini boshqa odam tutishiga demak ruxsat yo'q. Balki bolalari agar otasi vasiyat qilgan bo'lsa, tutmagani uchun fidya beradi. Savol: e'tikof o'tirish haqida to'liqroq ma'lumot bersangiz. U sunnatmi?
Bu amalning fazilati qanday? E'tikof so'zi arab tilida bir joyda bardavom bo'lish, bir yerni lozim tutish ma'nosini bildiradi. Shariatda esa ro'zadorning masjidda ibodatni lozim tutishi. Ya'ni Ramazon oyida ro'za tutgan odam masjidga kirib olib, alohida bir ibodat qilishini e'tikof deyiladi. Masjidga deyishi g'oliblikni tashkil etadi, lekin masjidga kirmasdan e'tikof niyat qilib, maxsus bir joyda faqat ibodat bilan mashg'ul bo'lib o'tirsa ham bo'ladi. Xususan bizni mazhabda, boshqa mazhablarda ham ayol kishilar e'tikofni uyida o'tiriladi degan hukmni qat'iyan aytishgan. E'tikof Ramazonning oxirgi 10 kunligida bo'lishi sunnati muakkada. Unda ana shu bir odam men e'tikofni niyat qildim deydi va maxsus bir joyga kirib, odamlarga aralashmasdan, dunyoning ishi bilan mashg'ul bo'lmasdan, faqat ibodat bilan mashg'ul bo'ladi. Namoz o'qiydi, tilovati Qur'on qiladi, zikr aytadi, salovat aytadi, boshqa narsalarni aytadi, ro'zani tutib olib, ana shu demak ibodat bilan mashg'ul bo'ladi. E'tikofning eng ozi bir kun deyilgan. Bizni imomlarimizdan Imom Muhammad 1 soat, bir ma'lum muddat bo'lsa ham bo'ladi oziga deganlar. Ko'pini haliga aytgandek Ramazon bo'yicha qilsa ham mayli, yoki Ramazonning oxirgi 10 kunida qilsa, sunnatga amal qilgan, sunnati muakkada ishni qilgan bo'ladi. E'tikof o'tirgan odam insoniy hojatlardan boshqa hojat uchun ko'chaga chiqishi mumkin emas. Ya'ni tahorat qilgani borib keladi, taomini ham o'sha yerga olib kelib beriladi. O'shanda ham taom yeyish paytida ham demak haligi e'tikofidan biroz chalg'igan sifat holati bo'ladi, lekin baribir ularga ruxsat. Masjidda o'tirmagan bo'lsa degan jumaga chiqishda o'sha juma yaqin qolganda boradi, avvaldan borib olmaydi. Yaqin qolganda boradi. Mana shu tarzda demak e'tikof o'tiriladi. Bu o'ta bir savobli ish hisoblanadi. Kishini qalbini poklanishiga, dunyoni zinatlaridan, dunyoni g'avg'olaridan, vasvasalaridan uzilishga, taqvosini ziyoda bo'lishiga, Alloh taologa qurbat hosil qilishiga yordam beradigan bir ulug' ibodat hisoblanadi e'tikof. Savol: kishi Ramazon ro'zasini tutsa-yu, lekin biror sabab bilan ochlikka chidolmay yoki chanqab qolib, ro'zasini ochib yuborsa, buning evaziga qancha kun ro'za tutib beradi va bu ro'zani ochishlikda gunoh bormi? Ro'za tutgan odam o'ziga ro'za tutish farz bo'lganligini bila turib, o'z ixtiyori bilan ro'zasini ochib yorsa, katta gunoh ish qilgan bo'ladi. Bu ishni qilganini jazosi o'sha bir kunlik ro'zasini ochib yorganligi uchun bir qul ozod qilish kerak. Unga qudrati yetmasa 60 kun ketma-ket orasini uzmasdan ro'za tutib berishi vojib. Bir kunlik o'z ixtiyori bilan ochgan ro'zasini qazosi uchun. Ana unga ham qodir bo'lmasa 60 ta miskinni to'yg'izadigan darajada taom beradi. Bu ishlarning tartibi o'sha ro'zani ochib yuborgan odamning imkoniyatiga qarab bo'ladi. Qulli bo'lib, qul ozod qiladigan bo'lsa, ro'za tutishga ruxsati yo'q yoki taom berishni ixtiyor qilishga unga ijozat berilmaydi. Ana ro'zani ahamiyati qanchalik ekanligini mana shu yerdan ham bilib olsak bo'ladi. Bu ma'noni Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning hayotlarida bo'lib o'tgan voqealarda ham o'z aksini topganligini ko'ramiz. Mashhur hadis bor. Bir sahobiy kelib, ey Allohning rasuli,
man halok bo'ldim, ham halok qildim. Nima bo'ldi senga? Ramazonning kunida xotinimni ustiga yiqildim. Ya'niki er-xotinlik aloqasini qildim. Shu bilan o'zim ham halok bo'ldim, xotinimni ham halok qildim demoqchi. Endi nima bo'ladi? Shunda Rasul akram alayhisolatu vassalam aytdilarki, bir bo'yin ozod qilasan. Raqaba deydi arab tilida. Raqaba deganni insonning bo'yin qismini aytiladi. O'sha bo'yin deganda raqabani ozod qilasan deganda, demak qul odamni ozod qilasan degani. Unda bo'lsa bir qulni ozod qilasan, bir bo'yinni ozod qilasan dedilar. Haligi odam o'zini bo'yniga bir urib turib, mana shu bo'yindan boshqa menda bo'yin yo'q dedilar. Ya'ni meni qulim yo'q dedi. Qanaqa ozod qilaman? Dedi, undoq bo'lsa 60 kun ketma-ket roza tutasan dedilar payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom. Haligi odam aytdilarki, ey Allohning rasuli, ro'zani deb shunga o'zi giribtor bo'ldim. Bir kuniga shuni bo'lgan 60 kunni qanaqa tutaman dedi. Bunga ham imkonim yo'q dedi. Dedi, bo'lmasa 60 ta miskinni to'yg'izasan dedilar. Dedilar, 60 ta miskinni to'yg'izadigan holim yo'q dedilar. Hech narsam yo'q. Shunda Rasul akram alayhisolatu vassalam aytdilarki, undoq bo'lsa sen kutib turgan bir sadaqadan xurmo yoki biror narsa kelib qolsa, senga berarmiz dedilar. Haligi odam cheka chiqib, g'amgin bo'lib o'tirdi. Bir vaqt odamlar zambilda xurmo ko'tarishib kelib qolishdi. Sadaqa xurmo, mana kimga bersangiz Rasululloh sizga olib keldik deyishardi odatda sahobalar. Shundoq bo'ldi. Haligi ko'p miqdordagi xurmoni ko'rib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haligi savol so'ragan qani dedilar. O chekada o'tirganida mana deb olib kelishdi. Mana bu xurmoni olgin. Olib borib kambag'allarga tarqatib bergin dedilar. Dedi haligi odam, shu Madinadagi eng kambag'alga beramanmi? Dedilar. Ha, eng kambag'alga berasan. Dedilar, haligi odam, mendan boshqa mendan kambag'alrog'i yo'q-ku dedi. Eng kambag'ali o'zimman dedi. Bo'pti, bor, olib borib o'zing yeyveraver dedilar. Demak, mana shu hukmlarni ko'rib turibmizki, bu yerda birovni qasddan qiynash yoki boshqa yo'q, lekin farzni his qilsin. Allohning oldidagi mas'uliyatini bilsin. Allohning ibodatini o'yin qilmasin. Mana shu ma'nolarda demak hukm chiqqan. Shuning uchun ro'zani juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. O'zimizga farz bo'ldimi, iymon, e'tiqod bilan, ixlos bilan tutish kerak. Bu narsa hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi inshaalloh insonlarga. Savol: ko'pincha Ramazon oyining so'nggi kunida ro'za tutar ekanmiz, ba'zi yurtdoshlarimiz bugun butun dunyoda og'iz ochilibdi, hayit nishonlanibdi deb og'iz ochishadi va bizni ham shunga da'vat qilishadi. Hayit kuni mutlaqo ro'za tutib bo'lmasligini bilganimiz uchun og'iz ochishga shaylanamiz. Lekin har bir yurt o'zi uchun ro'za tugashini belgilashini ham bilamiz. Agar bu yil ham shunday vaziyat bo'lsa, qanday yo'l tutish lozim deb o'ylaysiz? Savolda vasf qilingan holat bir necha yildan beri bor narsa. Avvallari taqvimni qilib qo'yib, shunga binoan ro'za tutilaverardi. Ya'ni bizni yoshlik vaqtimizda hozirgi kabi aloqa vositalari rivojlanib, boshqa musulmon davlatlarida kim ro'za tutdi, kim tutmadi, kim boshladi, kim boshlamadi, qayerda hayit emasligini bilib olish bir kunning ichida mumkin emas narsalar edi. Shuning uchun biroz bu masalada unaqa tushunmovchiliklar bo'lmay turar edi. Lekin hozirgi paytda har kim o'sha chet el axborotlarini eshitishi, ko'rishi, xabardor bo'lish imkonlari juda ham ko'paydi. Misol uchun bizda ertaga ro'za deb turgan vaqtimizda boshqa yerda ro'za tutibdi degan xabar kechqurun kelib qoladi. Tarovih o'qishibdi deb. Xuddi shuningdek mana hayit masalasida ham shunaqa holat.
o'zi aslida bu narsalarni hammasini oy ko'rish amaliyotini bajarish bilan aniqlanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi deganlar. Oyni kutib ko'rib ro'za tutinglar, oyni ko'rib og'zingizni ochinglar deganlar. Ramazon oyidan oldingi Sha'bon oyi hisoblab kelinadi. O'sha oy 29 kunlik bo'lganda oy ko'rildi degan gap bo'ladi. Oy ko'rish deganda bir yaxshi joyga, quyosh botadigan taraf ko'rinadigan joyga chiqib odamlar qarashadi. Agar Sha'bon oyi 29 kunlik bo'lib, ertasiga Ramazon boshlanadigan bo'lsa, quyosh botayotgan paytda yangi oy bir oz ko'rinadi. Ana shu ko'ringanini xabarini yetkazib, hamma yoqqa xabar yetkazib ro'za tutsa bo'laveradi. Ana shu demak, shariatning ko'rsatmasi shu, hayit ham shunga o'xshab belgilanadi. Endi ikki xillik bo'lib qolsa, bir yurtda ko'rishibdi, bir yurtda ko'rishmabdi. Bizi tajribamizga o'xshagan holatlar. Oralarda birimiz ko'rsak, ikkinchimizga xabar qilamiz yoki boshqa degan gap yo'q. Har kim o'zi ko'rib, o'zi belgilamoqchi. Demak, bunday paytda har kim o'zi turgan yurtga qarashi kerak. O'zi qaysi yurtda tursa, shuni e'tiboridan demak ro'za tutishni boshlaydi, o'shini e'tiboridan ro'za tutishni tugatadi, o'shini e'tiboridan hayitini ham qiladi. Avval ham ba'zi bir savollarning javobida aytib o'tdik. Bir musofir odam boshqa yoqqa borib qolsa-yu, orada farq bo'lsa, o'sha yerni aholisiga qo'shilib ro'za tutaveradi yoki ochib yorsa ochaveradi degan ma'noni. Xuddi mana shunga o'xshagan, demak, ulamolarimiz mazhablarga qaraganimizda ixtilofi bor. Bir yerni ko'rgani boshqa yerga o'tadimi, yo'qmi degan masalada. Birlari ha, birlari yo'q degan. Demak, ana shuni e'tiborga oladigan bo'lganimizda ham yo'q degan tarafini e'tiborga olib, bir yurt butun boshi bilan, o'zlarining rahbarlari bilan, shu ishda mas'ullari bilan belgilab falon kuni deb aytib turgan bo'lsa, boshqa yoqdagi birovni tutgani yoki ochganini hujjat qilib, orada ixtilof chiqarmaslik kerak. Ular ko'ribdi, ular qaror qilibdi, o'zlarining boshliqlari fatvoni beribdi, belgilabdi, oyni ko'rishibdi, sobit bo'libdi. Demak, ular uchun hayit. Bu yoqdagilar biz hali ko'rganimiz yo'q, bizda sobit bo'lmadi deb turibdimi? Demak, bular uchun ertaga hayit bo'ladi. Shuning uchun mana shu holatni yaxshi bilib olishimiz kerak. Har kim o'zicha bir harakat qilib, falon yerda ochibdi, biz ochib yubordik, sanam och deb odamlarning oldiga borib, ularni ham ro'zasini ochishni talab qilish yoki aksincha bo'lish holatlaridan chetlanishimiz kerak bo'ladi. Savol: hayit namozini o'qish, uning tarixi va fazilatlari haqida, shuningdek, uni o'qish kimlarga lozimligi xususida batafsil ma'lumotlar olishni istardik. Xo'p, hayit namozi Ramazon va Qurbon hayitlari bo'ladi. Bularning tarixi Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning davrlaridan beri bor. Hijrat-i Nabaviyaning 2-yilida Ramazon ro'zasini tutish farz bo'lgan bo'lsa, o'sha yili hayit namozi ham o'qilgan. Hayit namozi bizning Hanafiy mazhabimizda vojib namoz hisoblanadi. O'sha Ramazonda, demak, Ramazon tugagan, ro'za tugaganning ertasiga, demak, Adho hayiti esa Qurbon hayiti kuni demak o'qiladi, Arafotdan bir kun keyin. Xo'p, hozir biz Ramazonda bo'lganimiz uchun Ramazon hayitini ko'proq gapiramiz. Bu namozni demak, ro'za tutish tugaganligi munosabati bilan o'qilganligidan ham Eidul Fitr ham deyiladi. Ya'ni og'izni ochilish munosabati hayiti, bayrami ham deyiladi. Bu hayitga, demak, o'sha hayit kechasi ko'proq ibodat qilib, salavotlar aytib, hayitga ketayotganda yuvinib, eng yaxshi kiyimlarini kiyib, xursandchilikni izhor qilib borish tavsiya qilinadi. Namoz o'qiladigan masjidga yoki namozgohga borganda hayit namozidan oldin o'qiladigan nafl namozlar yo'q. Borib takbir aytib, zikr bilan turiladi. Undan keyin jamoat bo'lib 2 rakat hayit namozi o'qiladi. Imom rahbarligida buni hammamiz o'qiganmiz, bilamiz. Ana undan keyin demak hayit kunini
boshqa tadbirlari boshlanadi. Hayit kunlari kengchilik bo'lishi, xursandchilikni izhor qilish, do'stlik, mehr muruvvat ishlarini demak oddiy holatlardan bo'rttirib ko'rsatish va amal qilish tavsiya qilingan. Mana azizlar, qo'limizdan kelganicha Ramazoni Sharif haqida siz muhtaramlardan kelgan savollarga javob berishga harakat qildik. Alloh subhanahu va taolo bu javoblarimizni to'g'ri bo'lishini nasib etsin. Ba'zi bir nuqson va kamchiliklari bo'lsa, o'zi kechirsin. Ramazon ro'zasini yaxshilab tutib, ibodatlarni yaxshi bir ado etgan holimizda bu oydan gunohlarimiz mag'firat bo'lgan holda, ko'pgina savoblarga ega bo'lgan holda chiqishimizni nasib etsin. Yanagi Ramazonlargacha sog' salomat, tinch amon hammamiz yetib kelib, yana bu ibodatni qayta ado etishimizni nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.